Abdulhamid Cho'lpon. Kecha va kunduz. Juda ham zo'r kitob. Muhabbatning saroyi keng ekan do'stlar. Yo'lni yo'qotdim-ku. Asrlik tosh yangliq bu xatarlik yo'lda qotdim-ku. Qarashma dengizim ko'rdim, nanozik to'lqini bordur. Halokat bo'lg'usin bilmay, qulochni katta otdim-ku. Ajab dunyo ekan bu ishq dunyosi ayo do'stlar. Bu dunyo deb u dunyoni bahosiz pulga sotdim-ku. Uning gulzorida bulbul o'qib qon ayladi bag'rim. Ko'zimdan yoshni jo aylab, alamlar ichra botdim-ku. Qalandardek yurib dunyoni kezdim, topmayin yorni, yana kulbamga qayg'ular, alamlar birla qaytdim-ku. Muhabbat osmonida go'zal cho'lpon edim do'stlar. Quyoshning nuriga toqat qilolmay, yerga botdim-ku. Juda ham go'zal she'r. Ya'ni Cho'lponlik. Shunday bobokalonlarimiz borligidan faxrlanadi inson. Albatta olib o'qib ko'ring. Telefondagi ma'lumotlardan yoki audio kitoblardan anchayin qiziqroq bu kitoblar. Arzimagan pul turadi do'stlar. Arzimagan pul. 18 ming, 20 ming atrofida shahar kutubxonalarida, xususiy kutubxonalarda. Olib albatta o'qib ko'ring. Erinmang. Farzandingizga ham albatta o'qishni tavsiya qiling. Juda ham zo'r kitob.